Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 25-aprel chorshanba. AQSh prezidenti Donald Trump Washingtonda Fransiya rahbari Emmanuel Macronni davlat tashrifi bilan qabul qildi. Shu hafta Germaniya kansleri Angela Merkelni ham Oq uyda kutishmoqda. Yevropaning har ikki rahbari Trampni Eron yadro dasturiga doir xalqaro bitimdan chiqmaslikka hamda Yevropa po'lati va alyuminiy eksportiga boj to'lovlarni joriy etmaslikka ko'ndirishga harakat qilmoqda. Trump va Macron turli masalalarga turlicha qarasa-da, ammo o'zaro tez til topishib ketgan arboblardir. The wonderful friendship. So'nggi bir yilda vujudga kelgan bu ajoyib do'stlik ikki mamlakatni bir-biriga bog'lovchi davomiy do'stlikdan dalolatdir, dedi Trump. Que les États-Unis et la France parviendront à vaincre le terrorisme. AQSh va Fransiya birgalikda terrorizmni mag'lub qiladi. Birgalikda ommaviy qirg'in qurollarining tarqalishiga qarshi turamiz. Xoh Shimoliy Koreya, xoh Eron bu ish ortida tursin, dedi Macron. AQSh va Fransiya bir necha kun oldin Suriyaga havodan hujum qildi. Germaniya bu amaliyotda qatnashmadi. Shunga qaramay, bu mamlakat AQShning yaqin harbiy ittifoqchilaridan sanaladi. One big argument. Germaniya Suriya mojarosida asosan gumanitar yordam bilan shug'ullanmoqda. Nafaqat Suriyada, balki Mali va Afg'onistonda. Yaqin Sharqdan qochqinlarni qabul qilgan, deydi Yevropa islohoti markazidan Sofiya Besh. AQSh va G'arb mamlakatlari Suriya masalasida ham fikr bo'lsa-da, Eronga kelganda siyosatlari farq qiladi. Trump Eron yadroviy bitimga rioya qilayotganini 12-maygacha tasdiqlashi zarur. Aks holda Qo'shma Shtatlar hujjatni bekor qilishi mumkin. Fransiya va Germaniya esa Trampni bitimdan chiqmaslikka chaqirmoqda. Germaniya bitim shartlari bajarilayotganini yaqindan nazorat qiladi. Albatta, bu shartnoma barcha muammolarni hal qilmaydi. Eronning ballistik raketa dasturidan tashvishdamiz. Britaniya, Fransiya va AQSh bilan shu masalada maslahatlashyapmiz, dedi Merkel. Tahlilchilarga ko'ra, Trampni fikridan qaytarish Merkelga oson bo'lmaydi. Bitim Trampni qoniqtirmayapti. AQSh hujjatni bekor qilsa, yevropaliklar qanday ish tutishi mumkin? Hozir mana shu ssenariy haqida o'ylash kerak. Eron bilan yaxshi gaplashib turish zarur, deydi tahlilchi Sofiya Besh. Merkel Trampdan Yevropa ittifoqi mahsulotlariga qo'yilishi rejalanayotgan boj to'lovlardan butunlay ozod etishni so'rashi kutilmoqda. La Chine est plus visée que les Européens. AQSh alyuminiy va po'lat importiga kelganda, hozircha Xitoyni ko'proq nishonga olmoqda. Yevropa tariflardan vaqtincha mustasno, shunday bo'lib qolishi ehtimoli yuqori. Atlantika do'stligi Amerika proteksionizmidan ustunroq kelishi mumkin, deydi siyosatshunos Bertrand Badi. Yevropa ittifoqi shu hafta Meksika bilan erkin savdo bo'yicha bitim imzoladi. Tramp esa Meksika va Kanada bilan imzolangan Shimoliy Amerika erkin savdo shartnomasini qayta ko'rib chiqmoqchi. Armanistonda sobiq prezident va bosh vazir Serj Sarkisyan iste'foga chiqqanidan so'ng uni iste'foga majbur qilgan muxolifat rahbari Nikol Pashinyan mamlakatni boshqarishga tayyor ekanini bildirdi. Armaniston Milliy Kongressi lideri davlatni 10 yil boshqargan Sarkisyanni korrupsiyada va hokimiyatda uzoqroq qolish uchun konstitutsiyani o'zgartirganlikda ayblagan. If we were able Serj Sarkisyanni iste'foga chiqishga majburlay olgan bo'lsak, hukmron partiyani xalq irodasiga bo'ysunishga ham unday olishni uddalaymiz. Agar qo'limizdan kelmasa, harakatlarimizni kattaroq shijoat bilan davom ettiramiz, dedi Pashinyan. Siyosiy partiyalar kelasi 7 kun ichida bosh vazir nomzodiga kelishishi kerak. Pashinyan ichki siyosatni belgilashda muhim rol o'ynashi muqarrar. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Ro'zaliyev. Xayr. Salomat bo'ling.